Alaykum, assalomu alaykum. Mustafos kanalining ashaddiy obunachilari, akalar, ukalar, sog' salomatmisizlar, charchamayapsizlarmi? Akalar, bugun Namangan viloyati, Namangan tuman, Tepaqo'rg'on chorva bozorini video обзор ini qilamiz, xudo xohlasa. Bittadan layklarni bosib, kanalda yangilar, mehmonlar obuna bo'lib qolsinlar, akalar. Hurmatli obunachilar, hafta kunimizga payshanba, 2025-yil 25 dekabr, hurmatli obunachilar. Biz boshladik съёмка larimizni. Bittadan layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab qolsinlar. Hurmatli obunachilar, Asrorbek yangi partiyalarni mana bozorga olib chiqibdilar. Xudo xohlasa, bittadan layk bosib qolsinlar mana shu ukamizga. Лайк. Soni nechta, Asrorbek, buni? Soni 20 dona. Hurmatli obunachilar, sariqlaridan ham bor, qora kashtanlaridan ham bor, xudo xohlasa. Dumbalari egri, zo'r, xudo xohlasa, tiniq variantlaridan ekan, akalar. Mana hammasini bir xil ko'rsatib o'tamiz, narx navolari bilan tanishtiramiz. Xudo xohlasa, arzon qo'yib beraman deyaptilar obunachilar. Xo'p, yosh oyligi qanaqa? Ikki tish, to'rt tish, olti tish. Ikki tish, to'rt tish, olti tish. Hammasi bo'g'oz. Hammasi 100% bo'g'oz deyaptilar, akalar, mana. Kelinlari ham osilib qolgan variantlardan, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, dangal dangal bo'ladigan narxini ayting. Bo'ladi. Bir joyga ketamiz aka, 6 million 300dan beramiz. 6 million 300 dan. Bir joyga bo'lsa. Foydasi kerak emas o'yda, ziyrak. Ozgina tushing yana. Bo'pti, 6 million 200dan beramiz. 6 million 200 dan. Telefon qilib hammasini oldim degan akalarimizga yana xayri bor. Mana, akalar, xudo xohlasa, arzon bo'lsa, bittadan layk bosib qolsinlar. Arzon deb kommentariyada yozib ketinglar. Qimmat bo'lsa, qimmat denglar. Telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Xudo xohlasa, aloqaga bemalol chiqaverasizlar, akalar. Yana Soni serob. Ha, soni serob. Bunaqa qo'ylarimizdan ko'payib keladilar. Ayting nomerni. 88lik. 88lik. 623. 623. 29 39. 29 39 ga aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Keyingi partiyalarimizga o'tamiz. Hurmatli obunachilar, bo'g'ozlaridan, xudo xohlasa, yo'llardan chiqib dumbalari. Bu olindimi, sotiladimi? Sotiladimi? Yosh oyligi qanaqa? Sakkiztadan, a, tishlari. Tishlari sakkiztadan. Naq bo'g'oz. Naq bo'g'oz ekan, hurmatli obunachilar. Nechi pul deyapsiz narxi? 6,5dan. Ikkalasini oldim degan akalarimizga yana arzonlatib berasizmi ozmi-oz? Mana, akalar, yosh oyligi sakkiz tish ekan, ikkalasi ham bo'g'oz 100%. 6,5. Telefon nomeri qo'yib qo'yamiz, aloqaga chiqaverasiz. Telefon nomeri bormi? 90lik. 90lik. 260. 260. 50 60. 50 60ga aloqaga chiqaverasizlar. Kimga ma'qul kelgan bo'lsa, akalar, mana. Savdosi bo'lyapti ekan mana shu qo'ylar. O'shancha 5,5 bering deyapti. Qaysi biriga? Halqasi bor. Halqasi bor, 5,5 million. Mana shu halqasi bor, savdosi bo'lyapti 5,5. Soni uchta ekan. Nechi pul bahosi bo'lyapti, aka? 5 million. 5 million 200 bo'lyapti, ko'ring, bolasi sovliq. Mana, akalar, 5 million 200 ming. Tishi ham Bolasi sovliq. Tishi ham bir butun oltita. Oltita. Hurmatli obunachilar, mana bozor narx navolari savdosi bo'lyapti 5 million 600ga. Bildirmayapti. Mana shu qo'yimiz ina bola 5 million 600. Mana ina bolalar. Savdo ham bo'lyapti, uni sotilib ketsa buni olmayman Bugun tishlari qanaqa? Tishlari bunisi sakkiztaga chiqyapti. Sakkiztaga. Sakkizta. Bolalari qanaqa? Bolasi ikkosi ham qo'chqor. Ikkalasi ham qo'chqor bolalar. Mana shu ikkovini ikkita ikkalasi, Ha, mana shu ikkitasi. Mana shu ikkalasini tishlari endi sakkiztaga chiqaryapti ekan, ular bittasinik sakkizta ekan. Pullarni nechi puldan deyapsiz? 6 milliondan kam bor. 6 milliondan kami bor. Ikkalasini oldim degan akalarimizga yana narxda arzonlaydi, xudo xohlasa. Mana, hurmatli obunachilar. Bolasi ikkalasi ham qo'chqor. Telefon nomerini aytingchi. 95lik 95lik 826 826 18 18. 18 18 ga aloqa chiqarasizlar. Yangi yilga so'yaman deganlarga mana. So'yaman deganlarga. Narx qisir, semiz qo'ylar ham bor. Qisir ikkalasi. Ikkosi ham qisir. Ikkalasi ham qisir, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa semiz variantda. Qo'y semiz. Ha. Ehson pehsonga so'yamiz, akamiz bo'lsa, bularga ham aloqa chiqarasizlar, xudo xohlasa. Narxlarni arzon qilib beradilar akalar. Hozir bu nomerga aloqa chiqarasizlar shu ikkovi. Ikkalasi baho beryapmiz. Nechi pul so'rayaptilar? 4 so'rayapti, 4. 4. O, kichinasiga. Bular bo'g'ozmi hammasi? Buni ikkovi bo'g'oz. Mana shu ikkalasi bo'g'oz. Qolgani Naq bo'g'oz. Qolganlar qisir. Bularni ham bilmaymiz. Ha, noma'lum ko'chib bular. qolibdi, ha. Bu ikkalasi naq bo'g'oz. Ko'rsatsangiz ham chiqaveradi. Naq bo'g'oz, hurmatli obunachilar, mana ikkalasi, qolgani noma'lum, gumoni bor ekan, hurmatli obunachilar. Pullarni nechi pul deyapsiz? Bularni agar bir joyga olsa 6 dan oladi, 4,5 milliondan ketaveradi. 4,5 milliondan ketaveradi. Dastlabkasi yetib boradi qayda bo'lsa ham. Dastlabkasi o'shani ichida yetib boradi, xudo xohlasa obunachilar. Sizga ma'qul kelgan bo'lsa, ishlari qanaqa? Ishlar qo'zi to'g'li variant. To'g'li 12 variant, oylik, 13 qo'zi. oylik qo'ylar. 12 oylik, 13 oylik qo'zilar akalar. Mana shu ikki donasi bo'g'oz, qolgani gumoni bor, hurmatli obunachilar. Kimga ma'qul kelgan bo'lsa, telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Bu bolani juda yaxshi taniysizlar. Yaxshi, Juda aloqasi bemalol ko'p chiqib boradi, aloqaga chiqishaveradi. bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Nomerni aytib qo'yingchi. Nomer 93lik 93lik 047 047 75 45. 75 45 ga aloqaga chiqaverasizlar akalar. Mana obunachilar qo'chqor so'ragan akalarimizga xudo xohlasa qo'chqorimiz yaxshilardan dab chiqibdi, mana shu ukamiz. Xudo xohlasa. Ishlari qanaqa? Qo'zi aka bu. Qo'zi hammasi, to'g'ri variantda. 8 oylik, Qo'zi. 7 oylik qo'zi. 8 oylik, 7 oylik qo'zilar mana hurmatli obunachilar. Mana shu hammasi shu bolalar. Bo'g'oz so'luqlar, pul arzon. Bo'g'oz so'g'liqlar, pul arzon variant. Hammasi to'rttalasi ham bo'g'ozmi? To'rttalasi ham bo'g'oz ekan akalar. Eti ham semiz qo'ylar. Boshi ham xudo xohlasa semiz holatlar. Yuzlari ham yaxshi xudo xohlasa. Ishlari qanaqa buni? 6 ta 8 ta. 6 ta 8 ta. Narxini mahindan boshlaylikchi. Aka 4 million 500 dan bo'ladi. 4 million 500 dan. Bo'ladi. Dastlabkasi ichida yetkazib berar ekanlar. Aloqa chiqarasizlar. Xo'p. Bularimizni ayting. Bular aka uchalasini bir joyga olsa 4 million 100 mingdan beradi. 4 million 100 ming uchalasi. Semiz, so'ysa ham bo'ladigan qo'ylar. Uchalasi ketdi mana kim oldi hurmatli obunachilar. Arzon variantlarda yo'qmi? Bo'ldi. Bu ham sizdan a? Bular bo'g'ozmi bular ham? Ikkalasi ham bo'g'oz. Bo'ylari 85 plyus xudo xohlasa. Tish qanaqa bular? 6 ta. 6 ta ekan. Ikkalasi ham bo'g'oz. Buni 3 tasi qo'chqor, buni to'rtalasi bo'g'oz. Mana yoqda ikkita bor ekan, u ham bo'g'oz. Qorin tashlab qolibdi, xudo xohlasa. Pulini nima deymiz? Arzonroq qilib aytingchi. Arzon qilib qo'yaymi? Ha. 11 ga beraman. Ikkalasi 11 millionga ketdi. Hurmatli obunachilar, kimga ma'qul kelgan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Telefon nomerini ayting. 94lik 94lik 154 154 06 06 06. 06 ga aloqa chiqarasizlar. Xudo xohlasa mana akalar. Ikkalasi bo'g'oz, 3 ta qo'chqor, 4 ta. Ha, ko'p ukamiz xudo xohlasa, o'qituvchi ukamiz xudo xohlasa. Qo'ylari seroq, telefon qilaverasizlar. Mana hurmatli obunachilar, ina bolalardan so'ragan akalarimizga xudo xohlasa zo'r variantlardan obunachilar. Mana. Bolalari qanaqa? Sovliq qo'chqor. Qo'chqor sovliq, ha? Mana qo'chqor shekilli mana o'zi. Ha, bunisi qo'chqor. Bunisi qo'chqor ekan. Mana shu oloni bolasimi bu? Qashqalar. Ina bola bir xil ekan, hurmatli obunachilar. Sariqni bolasi qaysi? Sariq bolasi u qora. Qora ekan, sariqni bolasi. Bunisi qanaqa? Qo'chqor shekilli bu ham. Sovliqmiki? Sovliq ekan, hurmatli obunachilar. Hammasi bolalik variantidan, xudo xohlasa. Tishlari qanaqa buni? Ishlar oltitadan. Oltitadan. Yeb-ichishlari zo'r. Yebishi zo'r. Yeb-ichishlari zo'r, yaxshi holatda turibdi obunachilar. Mana. Ina bola boqamiz degan akalarimizga xudo xohlasa tayyor. Ichida bo'g'ozi bormi, yo'qmi? Yo'q, bo'g'ozlar narigilar. Bo'g'ozi yo'q ichida. Ina bola ekan, hurmatli obuna. Xo'p, soni 5 dona. Ha, u bitta bo'g'ozi ham bor ekan, o'tib qolibdi. Ha. Bitta bo'g'ozi ham bor ekan buning ichida, hurmatli obunachilar. Pullarni nechi puldan deymiz? Arzonroq qilib aytingchi, bo'ladigan qilib. Ha. Olani 9ga beramiz. Buni olani. Aha, 9 million. Kami bor. Ozmas kami. Ha. Telefon qilishsa, Telefon qilaverasizlar, kamini qilib berishadi. Uni 8 kami bor. Sariqni 8 kami bor. Ha, ozmas Aha, kami. Ozmas kami bor. Narigi 8,5. Narigi 8,5, hurmatli obunachilar, mana. Kimga ma'qul kelgan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Hozir narigi bo'g'ozlarni ham olib ko'rsatamiz. Undan keyin nomerlarni qo'yib qo'yamiz akalar. Bular hammasi bo'g'oz. Bo'g'oz variantdan so'ragan akalarimizga mana hammasi bo'g'oz. Xudo xohlasa etlari yaxshi, ikkita ozg'ini bor ekan ichida. Qolgani yaxshi, et boshlari zo'r, bo'ylari 85, xudo xohlasa chiqadi akalar. Yosh oyligi qanaqa bularniki? Bular akam 6 ta 8 tami? 2 tish 4 tish. 2 tish 4 tishmi? Ha. 2 tish 4 tish. Hurmatli obunachilar, yosh ekan hali, xudo xohlasa. Yaxshi variantda turibdi akalar. Hammasi bo'g'oz. Soni 8 ta. Soni 8 ta, hurmatli obunachilar. Yeb ichishlariga garantiyalarni berishadi, xudo xohlasa zo'r. Kam bo'yin. Yeb ichish kam bo'yin. Xudo xohlasa aloqa chiqaverasizlar. Telefon nomerini ayting. Buni pulini aytmadik-ku. Arzonroq qilib. Ha. 4,5dan beraverasizlar mana aka. Arzonroq qo'ydan chiqardigan akalarimizga mana arzonlari. Kommentariyada yozib ketasizlar yana. Arzonmi, qimmatmi? Aloqa chiqaverasizlar. Telefon nomer 93lik. 93lik 089 089 3038. 3038 ga aloqa chiqaverasizlar akalar. Bu tomonda mana akalar qo'zi qo'chqorlaridan xudo xohlasa. Yaxshi variantlardan hammasi. Jo'ra soni nechta buni? Bayda 14 ta. Bayda 14 ta. Soni serob. Soni serob ekan. Ha. Joy chataqligiga bo'lib bo'lmadi. Hammasi qo'zi. Ha, maydalari bor bu. Отдельно отдельно bor-da. Qo'shib yubordim. Yeb ichishlarni bitta ko'rsatib Garantiya qo'yilibdi mana. Yeb ichishlari zo'r. Sakrab turibdi, hurmatli obunachilar. Xo'p. Nechi puldan deyapsiz buni? Buni Arzonroq qilib. yo kelishtirib Kelishtirib. beraman. Buni 8 tasini bir joyga olganga 6 ta mayda, 8 ta yeriga bor. Aralashtirib 8 tani olaman. Отдельно aytdim, Ha, отдельно. qolganini aytdim, aytaverasiz. 42 dan. 42 dan. 4 million 200 dan mana shu. 4 million 200 dan mana, hurmatli obunachilar. Qo'chqor. Qo'zi qo'chqorlaridan mana. Kichkinalarni nechi pul qilib beramiz? Maydalari bo'ladigan aytib Bo'ladiganini aytib qo'yaman. 38 dan qilib beraman, dastavkasini qilib beraman. 3 million 800 dan qo'zilar. 3 million 800 dan qo'zilar kichkina mana, hurmatli obunachilar. Mana ular. Mana shular ham shular ichida. Ha, mana ham shuni ichida ketadi. Suyagini ko'ryapsiz, 75 bo'ladi. Zo'r. Yeb ichishlariga muammosi yo'q ekan akalar. Mana shu ham chiqaveradi. Mana shu ham ketdi qashqalar ham, hurmatli obunachilar. Telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz, xudo xohlasa. Qo'chqorlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol. 6 tani ichida mana shu ham. Kattaroqlari ham bormi uyda? Mana, ha, bor. Endi kelyapti, yo'lda. Kelyapti. Mana shular ham ketadi. Telefon nomerni aytingchi. 33lik 123 123 0363. 0363 ga aloqa chiqaverasizlar. Qaysi kanal? Mustafa O'zdan chiqadi. Mustafa O'zdan telefon qilishsa, xayrini qilib beraman. Xudo Dastavkasini xohlasa. qilib beraman. Aloqa chiqishadi. Ha. Uchtasi. Ha. Mana shu bolalarga berdi. Baraka bo'lsin. Bir kam 5 berdi. Qani? Mana shumi? Baho bo'layotgan? Ha, 5 yarim bo'lsa ham sotdim. Qo'chqor. Qo'chqorni shu yigiridan, tozasidan. Pul ishganligim uchun bo'pti 50. Aka, nadi kamiga demang. Shirin bo'ladi shu 50. Shirin bo'ladi. Qimmat bo'lmaydi, qimmat bo'lib qolmaydi, arzon ham bo'lib qolmaydi. Baraka bor. Ko'ngli xotirjam bo'ladi. Nechi pul? Aka, beraman. Bor. Ichida turibdi baraka deyish shu. Ey, bozorni qoidasi shu endi halol bo'lsin. Bor. Hamma yig'ilyapti shekilli. Savdosi zo'r qizyapti. Qaraman, bitta yerga qo'yaveraman. Qo'yingda. Qadr olmayman. Sizga. Shunaqa qilar ekansan. Qahramonjonni qo'yi ekan mana. Shunaqa qilib ketamiz, xolos. Endi qo'yar ular. Men ham so'rab boraman, aka 51 ga men olaman deb 50 boraman. ming odam emassiz u. Ey, odam 50 ming odam yo'q Men meydan. kelganda 46 qilyapti qo'yingda. Men 49 qilaman, kelib hali boshlab kelib. Ana. Bor baraka. Barakasi bu. 5 million. 5 million bo'ldi. 5 million bo'ldi, hurmatli obunachilar. Semishga pul ham o'tmadik. Hurmatli obunachilar, syomkalarimizni shu yerda yakunlaymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Kanalda mehmonlar obuna bo'lib qolsizlar akalar.